11 xil mahsulot, tayyor turinglar. Toshkent shahriga yetkazib berish mutlaqo tekin. 150 ming qilsak shu setni maza qilasizlarmi? Ya xudoga shukur qutuldim. E. Qulog'imni og'ritding, sayraysan, chakaging tinmaydi. O'rtoqlar, kelinglar. Mana uni o'zi Talalux brendidan 60 mingdan sotilgan ekan. Eng arzon zavod narxida. Men aytdimki, bitta shundan qo'shasizlar va yana 10 xil mahsulot qo'shasizlar dedim. Buning ichida turba tozalaydigandan tortib 1 kilolik geligacha, mana bunaqa очиститель, кислородный очиститель laridan tortib, mana bunaqa unitaz раковина lar tozalaydigan, qozonlarni oqartiradigandan tortib, o'rtoqlar, qisqasichi 11 xil mahsulot, tayyor turinglar. Toshkent shahriga yetkazib berish mutlaqo tekin. 150 ming qilsak shu setni maza qilasizlarmi? Mana pastda havola qoldiramizda to'liq video. Nima deb qulog'imni og'ritganini, qulog'imni ham yeganini o'sha yerda ham ko'rasizlar. И bundan tashqari ushbu mahsulotlarni hammasini narxi bilan aniq tiniq qilib mumkin mobil ilovasiga joylab qo'ydik. Kirib tanlab telefon raqamlaridan bemalol buyurtma qilishingiz mumkin. Sandaqa chakagi baquvvat xotinni ko'rmaganman umrim bino bo'lib. Nechta xotin ko'rgansiz?